Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. 60 yoshdan oshgan, 65 yoshdan oshgan va 70 yoshdan oshgan pensionerlar uchun pensiya bo'yicha yangi talablar, tekshiruvlar va e'tibor berish kerak bo'lgan holatlar. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensionerning farzandlariga, vasiylariga, chet elda yurgan qarindoshlariga va nafaqaga chiqish arafasida turgan fuqarolarga bevosita tegishli. Eng asosiy ogohlantirish shuki, pensiya endi faqat bir marta tayinlanib, keyin umuman tekshirilmagan to'lov sifatida qaralmayapti. Ayrim holatlarda hujjatlar, yashash joyi, bank kartasi, tiriklik holati, ish staji, daromad, nogironlik yoki boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha ma'lumotlar qayta solishtirilishi mumkin. Shuning uchun bugungi videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki men sizga oddiy tilda, hayotiy misollar bilan nimalarga tayyor turish kerakligini tushuntiraman. Avval ko'pchilik pensionerlar shunday o'ylardi. Bir marta pensiya tayinlandi, hujjatlar topshirildi, keyin har oy karta yoki pochta orqali pul kelaveradi. Albatta, pensiya tizimi avval ham nazorat qilinardi, lekin ko'p jarayonlar qog'oz hujjatlar, mahalliy idoralar ma'lumotlari va pensionerning o'zi olib kelgan ma'lumotnomalarga tayanardi. Ya'ni odamning ish staji, ish haqi, yashash manzili, oilaviy holati yoki boshqa muhim ma'lumotlar ko'pincha alohida tekshirilgan. Endi esa davlat idoralari o'rtasidagi elektron ma'lumot almashinuvi kuchaymoqda. Pensiya jamg'armasi, soliq organlari, fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish bo'limlari, migratsiya, bank tizimi, tibbiy ijtimoiy ekspertiza ma'lumotlari, bandlik va boshqa bazalardagi axborotlar o'zaro solishtiriladi. Bu nimani anglatadi? Masalan, pensioner bir joyda vafot etgan deb qayd etilgan bo'lsa, lekin bank kartasidan pul yechilayotgan bo'lsa, tizim buni ko'rishi mumkin. Yoki boquvchisini yo'qotganlik, pensiyasini olayotgan shaxs o'qishni tugatgan bo'lsa, lekin bu haqda xabar bermagan bo'lsa, to'lov qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Yoki nogironlik pensiyasi muddati tugagan, qayta ko'rikdan o'tish kerak bo'lgan, ammo hujjat yangilanmagan bo'lsa, to'lov to'xtashi yoki tekshiruv boshlanishi mumkin. Bu o'zgarishlardan qo'rqish kerakmi? Men aytaman, qonuniy pensiya olayotgan, hujjatlari to'g'ri, yashash manzili aniq, bank kartasidan o'zi foydalanayotgan. Ortiqcha yoki noto'g'ri to'lov olmagan odam qo'rqmasligi kerak, lekin beparvo bo'lish ham mumkin emas. Chunki ko'p muammolar firibgarlikdan emas, oddiy e'tiborsizlikdan chiqadi. Masalan, pasport muddati tugagan, bank kartasi boshqa odam qo'lida, pensioner chet elga uzoq muddatga ketgan, lekin tegishli idoraga ma'lumot bermagan yoki pensiya tayinlanganda kiritilgan ish staji hujjatlari bo'yicha savol tug'ilgan. Mana shunday holatlar tekshiruvga sabab bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda 60 yoshdan oshgan va endi pensiyaga chiqqan fuqarolar. Agar siz yaqinda pensiya rasmiylashtirgan bo'lsangiz, eng katta e'tibor ish staji va ish haqi ma'lumotlariga qaratiladi. Pensiya miqdori ko'pincha ish staji, daromadlar va qonunda belgilangan hisoblash tartibiga bog'liq bo'ladi. Agar ish joylaringizdan bir arxivda topilmagan bo'lsa, mehnat daftarchasida yozuv noaniq bo'lsa, korxona nomi o'zgargan bo'lsa, imzo yoki muhrda kamchilik bo'lsa, pensiya hisobida savol paydo bo'lishi mumkin. Masalan, bir ayol 6 yoshga to'lib pensiyaga chiqdi. Mehnat daftarchasida 1995 yildan 1994 yilgacha tikuv fabrikasida ishlagani yozilgan. Lekin fabrikaga oid arxiv hujjatlarida uning faqat 1995 yildan 1990 yilgacha ishlagani tasdiqlanmoqda. Qolgan 4 yil bo'yicha hujjat noaniq. Agar bu 4 yil pensiya miqdoriga ta'sir qilsa, idora qo'shimcha hujjat so'rashi mumkin. Bu ayol firibgar emas, u haqiqatan ishlagan bo'lishi mumkin, lekin hujjat bilan isbotlash kerak bo'ladi. Shuning uchun men doim aytaman, eski ish joylari bo'yicha arxiv ma'lumotnomalari, buyruqlar nusxasi, ish haqi ma'lumotlari kasaba uyushmasi yoki korxona hujjatlari imkon qadar oldindan yig'ilishi kerak. Ikkinchi guruh 65 yoshdan oshgan. Pensiyani ko'p yildan beri olayotgan fuqarolar. Bu yoshdagi insonlarda asosiy muammo ko'pincha bank kartasi, yashash manzili va shaxsni tasdiqlash bilan bog'liq bo'ladi. Ayrim pensionerlar kartasini farzandiga, keliniga, qo'shnisiga yoki tanishiga berib qo'yadi. Albatta, farzand ota-onasiga yordam berishi mumkin. Lekin karta butunlay boshqa odam qo'lida bo'lsa, pin kod ham berib yuborilgan bo'lsa, bank operatsiyalarini pensionerning o'zi qilmayotgan bo'lsa, keyinchalik tortishuv chiqishi mumkin. Masalan, 67 yoshli ota pensiyasini kartaga oladi. O'g'li har oy bankomatdan pul yechib otasiga naqd beradi.
Agar hammasi kelishilgan bo'lsa, muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin ota bir kuni mening pensiyam to'liq berilmayapti desa, yoki boshqa farzandlar karta noto'g'ri ishlatilgan desa, bankdan yechimlar, SMS xabarlar, karta operatsiyalari tekshiriladi. Shuning uchun men tavsiya qilaman. Pensionerning kartasi pensionerning o'zida bo'lsin. Agar yordamchi kerak bo'lsa, ishonchnoma orqali yoki bankning qonuniy tartibi bilan ish yuritilsin. Og'zaki kelishuv ko'pincha muammoni hal qilmaydi. 3-guruh 70 yoshdan oshgan, sog'lig'i sababli mustaqil harakatlana olmaydigan pensionerlar bu yerda tiriklikni tasdiqlash, vakillik, vasiylik, uyga borib xizmat ko'rsatish kabi masalalar muhim. Ayrim hollarda pensionerning o'zi idoraga bora olmaydi. Bunday paytda farzandlar onam yura olmaydi, otam yotib qolgan deb aytadi, lekin hujjatlarni to'g'ri rasmiylashtirmaydi. Natijada pensiya kechikadi, bank hisobida cheklov bo'ladi yoki to'lovni olish qiyinlashadi. Hayotiy misol, 72 yoshli onaxon insultdan keyin uyda yotib qolgan. Pensiya kartasi muddat tugagan. Farzandi bankka boradi. Lekin bank yangi kartani faqat egasiga yoki qonuniy vakiliga berishini aytadi. Farzand jahli chiqadi. Axir men uning o'g'liman-ku deydi. Lekin bank qonun bo'yicha ishlaydi. Bunday vaziyatda oldindan notarial ishonchnoma, tibbiy holatni tasdiqlovchi hujjat, zarur bo'lsa vasiylik tartibi yoki bankning uyga chiqish xizmati haqida so'rash kerak. Muammo pensiyada emas, hujjat rasmiylashtirishda bo'ladi. 4-guruh chet elga ketgan pensionerlar. Ko'pchilik bilmaydi. Agar pensioner uzoq muddat boshqa davlatda yashasa, pensiya olish tartibi alohida nazorat qilinishi mumkin. Bu yerda har bir holat qonun va xalqaro kelishuvlarga bog'liq. Lekin umumiy qoida shuki, pensionerning tirikligi, yashash joyi, bank hisobidan kim foydalanayotgani aniq bo'lishi kerak. Agar pensioner Rossiyada, Turkiyada, Qozog'istonda yoki boshqa davlatda farzandlari bilan yashayotgan bo'lsa, O'zbekistondagi kartadan har oy kimdir pul yechayotgan bo'lsa, keyin tekshirib kelganda pensioner qayerda, pulni kim oldi, huquqiy asos bormi degan savollar berilishi mumkin. Masalan, 6 yoshli pensioner qizining oldiga chet elga ketdi. U yerda 10 oy yashadi. O'zbekistondagi kartasidan esa jiyani pul yechib turdi. Pensioner bunga rozilik bergan bo'lishi mumkin. Lekin rozilik hujjatda ko'rsatilmagan bo'lsa, jiyan keyinchalik tushuntirish berishga majbur bo'lishi mumkin. Agar pensioner bilan aloqa uzilgan, sog'lig'i noma'lum, hujjatlari yangilanmagan bo'lsa, to'lov vaqtincha to'xtashi ham mumkin. Shuning uchun chet elga ketayotgan pensioner oldindan pensiya jamg'armasi bo'limidan, bankdan va zarur bo'lsa konsullikdan tartibni so'rashi kerak. 5-guruh. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki qo'shimcha to'lov olayotganlar. Bu pensiya turi oddiy yoshga doir pensiyadan farq qiladi. Bu yerda oila tarkibi, o'qish holati, nikoh, ishga joylashish, yosh chegarasi kabi omillar muhim bo'lishi mumkin. Masalan, talaba o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasini olyapti, lekin o'qishni tashlab ketdi. Agar bu haqda o'z vaqtida xabar berilmasa, ortiqcha olingan summa keyinchalik qaytarilishi talab qilinishi mumkin. Odam men bilmagan edim desa ham, qonunda belgilangan shartlar bajarilmagan bo'lsa, to'lov qayta hisoblanadi. 6-guruh. Nogironlik pensiyasi yoki nogironlik nafaqasi oluvchilar. Bu yerda tibbiy ijtimoiy ekspertiza muddati, nogironlik guruhi, qayta ko'rik sanasi juda muhim. Ayrim nogironlik turlari muddatiz beriladi. Ayrimlari esa qayta tasdiqlanishi kerak. Agar qayta ko'rikdan o'tish muddat kelgan bo'lsa, hujjatlarni kechiktirmaslik kerak. Chunki tizimda muddat tugagan degan ma'lumot ko'rinsa, to'lov to'xtatilishi yoki qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Keyin odam idoraga borib, nega pul tushmadi deb so'raydi. Aslida esa muammo bir oy oldin qayta ko'rikdan o'tmaganda bo'ladi. Agar siz yoshga doir pensiyani qonuniy olsangiz, hujjatlaringiz tartibli bo'lsa, yashash manzilingiz ro'yxatda to'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, pasport yoki ID kartangiz amal qilayotgan bo'lsa, bank kartangiz o'zingizda bo'lsa, pensiyangizdan boshqa odam noqonuniy foydalanmayotgan bo'lsa, siz ortiqcha xavotir olmasligingiz mumkin. Tekshiruv degani har doim pulni olib qo'yish degani emas. Tekshiruvning maqsadi ko'pincha ma'lumotlarni aniqlashtirish, noto'g'ri to'lovlarning oldini olish, haqiqiy pensionerga pul yetib borishni ta'minlashdir. Lekin men halolman, demak hech narsa qilmasam ham bo'ladi degan fikr ham noto'g'ri. Halol odam ham hujjatini yo'qotadi. Eski familiya bilan yangi familiya mos kelmay qoladi. Nikohdan keyin pasport o'zgargan bo'ladi. Mehnat daftarchasida xatolik topiladi. Karta muddat tugaydi, yashash manzili almashadi. Davlat tizimida har bir raqam va har bir yozuv ahamiyatli.
Shuning uchun tartib bilan yurish eng yaxshi himoya. Birinchi nozik jihat ortiqcha to'lov. Agar pensiya noto'g'ri hisoblanib, sizga ortiqcha pul to'langan bo'lsa, bu pul keyin qaytarilishi so'ralishi mumkin. Odamlar ko'pincha ayb meniki emas, idora hisoblagan deydi. Ayrim holatda xato idora tomonidan bo'lishi mumkin. Lekin agar to'lov qonunga zid bo'lsa, uni qayta hisoblash masalasi baribir ko'tariladi. Ayniqsa pensioner noto'g'ri ma'lumot bergan, muhim holatni yashirgan yoki o'zgarish haqida xabar bermagan bo'lsa, javobgarlik yanada kuchayadi. Misol uchun, pensioner boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha qo'shimcha to'lov olmoqda. Farzand o'qishni tugatgan, lekin bu haqda xabar berilmagan. 8 oy davomida har oy 600 ming so'mdan ortiqcha to'lov bo'lgan deylik. Jami 1.800.000 so'm yig'iladi. Keyin tekshiruvda bu aniqlansa, men sarflab yubordim degan gap yordam bermasligi mumkin. Qaytarish jadvali tuziladi yoki pensiyadan ushlab qolish tartibi qo'llanilishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat: vafot etgan pensionerning pensiyasi. Bu juda og'ir lekin muhim mavzu. Inson vafot etgandan keyin uning nomiga pensiya tushishda davom etsa va qarindoshlari kartidan pul yechsa, bu jiddiy huquqiy muammo keltirishi mumkin. Ayrimlar dafn marosimiga ishlatdik deydi. Dafn bilan bog'liq alohida yordam yoki qonuniy tartiblar bo'lishi mumkin. Lekin vafot etgan odamning keyingi oylardagi pensiyasini karta orqali yechish boshqa masala. Shuning uchun yaqin inson vafot etsa, tegishli idoralarga o'z vaqtida xabar berish, bank kartasidan foydalanishni to'xtatish, meros va dafn masalalarini qonuniy rasmiylashtirish kerak. Uchinchi nozik jihat ishonchnoma. Ko'p pensionerlar farzandiga ishonadi va bu tabiiy. Lekin davlat va bank tizimida ishonch og'zaki emas, hujjat bilan tasdiqlanadi. Agar pensioner o'zi bora olmasa, notarial ishonchnoma rasmiylashtirish eng to'g'ri yo'l bo'ladi. Ishonchnomada aynan nimalarga ruxsat berilgani aniq yozilishi kerak. Pensiyani olish, bank kartasini rasmiylashtirish, hujjat topshirish, ariza yozish, ma'lumotnoma olish. Agar ishonchnoma umumiy va noaniq bo'lsa, ayrim idoralar uni qabul qilmasligi mumkin. To'rtinchi nozik jihat: pasport, ID karta va familiya mosligi. Ayollarda nikohdan keyin familiya almashgan, lekin eski ish staji hujjatlari qiz familiyasida bo'lgan holatlar ko'p uchraydi. Masalan, mehnat daftarchasida Karimova Dilbar deb yozilgan. Hozirgi pasportda Tursunova Dilbar deb turibdi. Agar nikoh guvohnomasi yoki familiya o'zgargani tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, ish stajini tasdiqlashda savol tug'iladi. Shuning uchun barcha ism familiya o'zgarishlari hujjat bilan bog'lanishi kerak. 5. nozik jihat: ishlayotgan pensionerlar. Ayrim pensionerlar pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlaydi. Bunda ish haqi, soliq, ijtimoiy to'lovlar, ayrim qo'shimcha to'lovlar bo'yicha ma'lumotlar tizimda ko'rinadi. Ishlashning o'zi taqiqlangan emas, ko'p holatda pensioner ishlashi mumkin. Lekin ayrim imtiyozlar, qo'shimcha nafaqalar yoki maxsus to'lovlar daromadga bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun ishlasam pensiyamni olib qo'yishadimi deb vahimaga tushish kerak emas, lekin qaysi to'lov qanday shart bilan berilishini aniq bilish kerak. 6. nozik jihat: manzil o'zgarishi. Pensioner bir viloyatdan boshqa viloyatga ko'chib o'tsa, doimiy yoki vaqtincha ro'yxat masalasi aniqlashtirilishi kerak. Pochta orqali pensiya oladiganlar uchun bu juda muhim. Karta orqali oladiganlarda ham manzil ma'lumotlari yangilanmasa, idora chaqiruvlari, xabarnomalar, hujjat so'rovlari eski manzilga borishi mumkin. Keyin pensioner meni hech kim chaqirmadi deydi. Tizim esa xabar eski manzilga yuborilganini ko'rsatadi. Shuning uchun manzil o'zgarsa, pensiya jamg'armasi bo'limiga va bankka ma'lumotni yangilash kerak. 7. nozik jihat: telefon raqami. Bugun ko'p xabarlar SMS orqali keladi. Bank kartasi, ariza holati, to'lov, tekshiruv, tasdiqlash kodlari telefon raqamiga bog'liq bo'lishi mumkin. Pensioner telefon raqamini o'zgartirsa, lekin bankda yoki idorada eski raqam qolsa muammo chiqadi. Ba'zan karta operatsiyalarini boshqa odam nazorat qiladi. Chunki SMS o'sha odamning telefoniga boradi. Bu xavfli. Telefon raqami pensionerning o'ziga tegishli bo'lgani yaxshi. Agar pensioner telefondan foydalana olmasa, qonuniy vakil masalasi tartibga solinishi kerak. 8. nozik jihat: arxiv hujjatlari. Eski korxonalar yopilgan, qayta tashkil etilgan, nomi o'zgargan bo'lishi mumkin. Pensiya hisobida har bir yil muhim. Ba'zan 1-2 yil staj ham pensiya miqdoriga ta'sir qiladi. Masalan, fuqaroning umumiy staji 24 yil tekko'rga bo'lsa, yana 4 oy tasdiqlansa, u boshqa hisoblash darajasiga chiqishi mumkin. Yoki yuqori ish haqi bo'lgan yillar tasdiqlansa, pensiya miqdori oshishi ehtimoli paydo bo'ladi.
Shu sababli arxiv ma'lumotlarini mensimaslik kerak emas. Endi men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, hujjatlaringizni tekshiring. Pasport yoki ID kartangiz amal qilish muddatini ko'ring. Familiya, ism, otasining ismi barcha hujjatlarda bir xil yozilganmi? Tekshiring. Mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomalari, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlar. Harbiy xizmat hujjatlari, diplom, nikoh yoki ajrim guvohnomasi, farzandlar tug'ilganlik guvohnomalari kerak bo'lishi mumkin. Hamma hujjatni bitta papkaga solib qo'ying. Ikkinchi qadam. Pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga murojaat qilib, pensiya ishingizdagi ma'lumotlar to'g'riligini aniqlashtiring. Agar sizda savol bo'lsa, og'zaki bahslashib yurmasdan yozma ariza qoldiring. Arizada mening pensiyam hisob kitobi, ish stajim va to'lovlarim bo'yicha ma'lumot berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Arizangiz qabul qilinganini tasdiqlovchi raqam yoki belgi oling. Bu keyinchalik juda kerak bo'ladi. Uchinchi qadam. Bank kartangizni tartibga keltiring. Karta muddati qachon tugashini tekshiring. SMS xabarnoma qaysi raqamga ulanganini biling. PIN kodni hech kimga bermang. Agar farzandingiz yordam berayotgan bo'lsa ham. Pul yechish va sarflash bo'yicha oilada ochiq tartib bo'lsin. Katta yoshdagi ota-onaning pensiyasi oilaviy janjalga sabab bo'lmasligi uchun har oy qancha tushgani, qancha yechilgani, nimalarga sarflangan aniq bo'lgani yaxshi. 4-qadam. Agar pensionerning o'zi idoraga bora olmasa, ishonchnoma masalasini hal qiling. Notariusga murojaat qiling. Agar pensioner sog'lig'i sababli notariusga bora olmasa, notariusni uyga chaqirish imkoniyati haqida so'rang. Ishonchnomada vakilning huquqlari aniq ko'rsatilgan bo'lsin. Faqat ishlarimni yuritsin degan umumiy ibora ba'zan yetarli bo'lmaydi. Pensiya hujjatlarini topshirish, ma'lumotnoma olish, bank hisobvarag'i bo'yicha murojaat qilish, ariza berish kabi vakolatlar alohida yozilgani yaxshi. 5-qadam, chet elga ketayotgan bo'lsangiz, oldindan maslahat oling. Qancha muddatga ketayotganingizni, pensiyani qanday olishingizni, tiriklikni tasdiqlash kerakmi yo'qmi? Konsullik orqali qanday hujjatlar kerak bo'lishini aniqlang. Kartani boshqa odamga berib ketish eng oson yo'l bo'lib ko'rinadi. Lekin keyinchalik eng ko'p muammo chiqaradigan yo'l ham shu bo'lishi mumkin. 6-qadam. Ortiqcha pul tushsa, darhol aniqlashtiring. Masalan, odatda sizga 1 million 400 ming so'm tushardi. Birdan 3 million 600 ming so'm tushdi. Xudo berdi deb ishlatib yubormang. Balki qayta hisob kitob bo'lgandir. Balki qarzdorlik to'langandir. Balki xato bo'lgandir. Pensiya bo'limidan yoki bankdan sababini so'rang. Agar xato bo'lsa, vaqtida qaytarish yoki rasmiy tushuntirish berish keyingi katta muammoning oldini oladi. 7-qadam. Chaqiruv yoki xabarnomani e'tiborsiz qoldirmang. Agar pensiya jamg'armasi, bank yoki boshqa idoradan hujjat olib kelish, ma'lumotni yangilash, shaxsni tasdiqlash bo'yicha xabar kelsa, keyin boraman deb yuravermang. Ko'pincha to'lovlar aynan vaqtida javob berilmagani uchun to'xtab qoladi. Keyin qayta tiklash uchun yana vaqt, asab va hujjat ketadi. 8-qadam. Farzandlar ota-onasining pensiyasiga mas'uliyat bilan qarasin. Men farzandlarga alohida aytaman. Ota-onangizning pensiyasi ularning shaxsiy daromadi. Siz yordam berishingiz mumkin, lekin uni o'zingizniki deb hisoblamang. Karta sizda bo'lsa, har bir yechimni tushuntirib bera oladigan bo'ling. Oilada boshqa aka-uka, opa-singillar bo'lsa, shaffoflikni saqlang. Bu nafaqat huquqiy, balki axloqiy masala hamdir. 9-qadam. Agar pensiyangiz kamaygan, to'xtagan yoki noto'g'ri hisoblangan deb o'ylasangiz, hissiyot bilan emas. Hujjat bilan harakat qiling. Avval sababini yozma so'rang. Keyin hisob kitobni oling. Agar rozi bo'lmasangiz, yuqori turuvchi tashkilotga qonunda belgilangan tartibda shikoyat qiling. Zarur bo'lsa, yurist yoki advokatdan maslahat oling. Qo'shnim shunday dedi. Mahallada aytishdi. Internetda ko'rdim degan gaplar bilan qaror qabul qilmang. 10-qadam. O'z huquqingizni biling, lekin majburiyatingizni ham unutmang. Pensionerning huquqi bor. O'z vaqtida pensiya olish, hisob kitobni bilish, ariza berish, javob olish, noto'g'ri qaror ustidan shikoyat qilish. Shu bilan birga majburiyati ham bor. To'g'ri ma'lumot berish, o'zgarishlarni xabar qilish, hujjatlarni yangilash, noqonuniy to'lovni yashirmaslik. Demak, hurmatli tomoshabinlar, 60-65-70 yoshdagi pensionerlar uchun eng muhim masala shuki, pensiya tizimida ma'lumotlar endi ko'proq elektron solishtiriladi. Hujjatlar aniqroq tekshiriladi. Bank va shaxsiy ma'lumotlar tartibli bo'lishi talab qilinadi. Qonuniy pensiya olayotgan odam
bundan qo'rqmasligi kerak, lekin beparvolik qilsa, oddiy xato ham pensiya kechikishiga yoki tekshiruvga sabab bo'lishi mumkin. Men sizga tavsiya qilaman. Hujjatlaringizni bugunoq bir ko'zdan kechiring. Kartangiz kimning qo'lida ekanini tekshiring. Pasport va telefon raqamingizni yangilang. Zarur bo'lsa pensiya jamg'armasiga yozma murojaat qiling. Agar ota-onangiz pensioner bo'lsa, bu videoni ularga tushuntiring yoki ularga yordam bering. Sizning hududingizda pensiya bo'yicha qanday muammolar uchrayapti? Pensiya kechikishi, karta, arxiv, staj yoki tekshiruv bo'yicha savolingiz bormi? Izohlarda yozib qoldiring. Men keyingi videolarda eng ko'p uchraydigan savollarga alohida javob beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni pensioner yaqinlaringizga albatta ulashing.